Davom etamiz. Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining harbiy va harbiylashtirilgan vazirlik va idoralari hamda ularning tizimidagi oliy ta'lim muassasalari xodimlari o'rtasida zakovat turniri tashkil etildi. Hozir shu haqda. Turli vaziyatlarda yashin tezligida muhim qarorlar qabul qila olish bu harbiylarga xos xususiyat. Zakovat o'yini esa ular orasidan eng zukolarni va mana shunday qarorlar qabul qila oladiganlarni kashf etish va ularni qo'llab-quvvatlashda muhim o'rin tutadi. Zakovat arena binosida tashkil etilgan navbatdagi tur mamlakatimizning harbiy va harbiylashtirilgan vazirlik va idoralari, ular tizimidagi ixtisoslashgan oliy ta'lim muassasalari xodimlari hamda kursantlardan iborat jamoalar o'rtasida o'tkazildi. Biz jamoat xavfsizligi universitetimizdan mana shu tanlovga jamoamiz ishtirok etyapmiz. Ushbu musobaqaga katta tayyorgarlik ko'rdik. O'zimizni universitetda ham zakovat intellektual o'yinini muntazam ravishda universitet miqyosida boshqa oliy harbiy ta'lim muassasalari o'rtasida hamkorlikda o'yinlar o'tkazib boriladi. Bugungi o'yindan katta natijalar kutyapmiz. Savollar asosan harbiy sohaning tarixi, zamonaviy yo'nalishlarga oid edi. Biz harbiylar aynan mana shu o'yinlarga tayyorgarlik jarayoni bilan birga har bir olgan bilimlarimiz o'zimizni nafaqat ushbu intellektual o'yinlarda, balki kelgusida o'zimizning sohamizda qo'llashimizga ham turtki beradi. Jamoalarga o'yinda 12 savoldan 3 tur davomida jami 36 savol berildi. Bu boradagi xorijiy va milliy tajriba, umuman harbiylikning zalvori deysiz. Xullas, 36 savol va 30 ma'lumot diqqat markazida. 3 2 1 0 Zakovat turniri 55 jamoa ishtirokida bo'lib o'tyapti. Ushbu o'yin harbiylar o'rtasida muammoli vaziyatlarda kerakli yechimni izlash ko'nikmasini shakllantirishga ham alohida xizmat qiladi. Chunki bu yerda mantiqiy savollar berilganda harbiylar jamoaviy ishlash va bir-birini eshitib jamoaviy qaror qabul qilish ko'nikmalarini shakllantiradi. Turnirning o'ziga xos jihati shundaki, ilk marotaba faxriy xodimlarimiz, faxriy ofitserlarimiz ham ishtirok etmoqchi. Va aytib o'tishimiz lozimki, mana shu vatan himoyachilari kuni munosabati bilan tashkil etilgan turnirda ham savollar yo'nalishi ham asosan vatanparvarlik, ajdodlarimiz vatan yo'lida xizmat qilib, shu qurolli kuchlar tizimidagi mavjud taktik vazifalarga bag'ishlangan yo'nalishlar bilan belgilandi. Shunday qilib, jami 55 jamoa ishtirok etgan musobaqa yakunida Bojxona instituti jamoasi 1-chi o'rinni, Mudofaa vazirligi Markaziy harbiy okrugi jamoasi 2-chi o'rinni qo'lga kiritgan bo'lsa, 3-chi o'rin Mudofaa vazirligi Markaziy apparati jamoasiga nasib etdi. Sovrinli o'rinlarni egallagan jamoalar smart televizorlar bilan taqdirlandi.